Bir yarım insan. Kama var. Devo bulsa bu oldu, barter bulunu uğradı. Uyağını bu zilek gelişesler. Variantam kıbırıyım indi, aki halkı yordan pili. Variantım misal için bana 2000 pili var gibi bir yapsınız da. 7.5 kam var, uyağını gelişesler, variantiyem var. Epka sorayan abunatçılarımız için, bana iltimasınız gibi non. Kaçı gibi vermediniz? İnamarka sorayanlar için 5.350 gibi vermediniz. 5.5 nakit pili var ya, bana şu maşine silahı. 2008 yılda işlep çıkarılırken, aki kraskan hiç faiz bunda. Ozi 1.5 ming puli borlarga 6 oygacha beryapsiz. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barcha-barchangizga chorshanba kuni xayrli o'tsin deya Qo'qon avtomashina bozoridagi videorolikimizni e'tiboringizga havola etamiz. Qadrli do'stlar, xudo xohlasa videorolikimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Videorolikka albatta like bosishni unutmang. Qadrli do'stlar, bir gapni anchadan buyon aytganim yo'q. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizni Instagram, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali do'stlaringizga ham taklif etdik. Hurmat bilan Vodiy media kanali hamda Zuhriddin Turbulov. Aytgancha qadrli do'stlar, videorolikimizni ikkinchi qismini, puttapar qismini ertaga sizning e'tiboringizga havola etamiz. Demak, boshladik. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz uchun O'zbekiston nomerlariga Paynet va O'zbekiston plastik kartalariga perevod xizmatini taklif etamiz. Murojaat uchun ekrandagi raqam bilan bog'lanishingiz mumkin. Bugun Spark so'ragan obunachilarimiz uchun juda ham ko'p Sparklarni chiqaramiz. Hozir uchgandim, ovozim chiqmay qoldi. Kraskasi qanaqa? 14. Kraska tosa. Xo'p, paysi birmi bu? 1.3 bo'lgan. Kondisioner yo'q. Kondisioner yo'q. Va 1.3 bo'lganda nima o'zgaradi? Labovoy, shox, diski. Temir metan, gidravlika, energiya akkumulyator, motorning rasxoti. Motor rasxoti shu. Kraska toza dedingiz. Kraska toza. O'zingizmi bu yo? O'zimniki. Olib sotar. Yo, o'zimniki deyapman. Bo'ldi, balon holati yaxshi. Qancha yurdaki? 1.3 qilingan labovoy dedingiz, keyin shox qo'yiladi. Xo'p. Yo'q, ish qilingan ham uni ham qo'yilmaydimi? Yo'q, yo'q, qo'yilmaydi. Chiqol yap yangi, polik yap yangi, Leloning bilan. 143 ming. 43 ming. Orqasini o'sha tuqulni ochib o'ramiz. Mana do'stlar. Nimasini chiqarib oldik. Qanday ochamiz? Ochib bo'lmaydi. Yo'q, ochib bo'lmaydi. Temir metanmi? Temir metan. Mana bu yo'lni ko'rsatib qo'yamiz unda. Bo'ldi, qoching o'zingiz. Zapasgacha ko'rsatamiz. Zapasga garajda uyda turib. 65 talik temir metan. Yaxshi. 75 talikmi? Kattasini. Bittasi. Biz kanalga qo'yganmiz, biz sota olmayapmiz deganlar borki, ular qimmat aytadi. Shuning uchun yo'lda qilib yaqin qilib aytaverasiz. 5-8. 8-ga kichik kamini ham qilib berasiz. 5-7-ga. Bo'lar-a? 5700 bo'lar ekan. Varianti bor. Yo, variant. Naqd pul. Telefon nomeringiz? 550 00. Nechlik? 90. 90lik 550 00 21. O'z nomingizdami? Sog' bo'l. 2014 kraska. Qancha yurdi? 200 ming. 10-chi pakalini bir metanni. 4-chi pakalini. Temir metan bo'ldi mana. Kondisioner bor, gidravlika, Delcor holati yaxshi. Kraska qanaqa dedik? Aka, kraska qanaqa dedik? Kraska toza, injektor metalli. Bo'ldi. Mejikari bormi? Mejikat pul. Mejikari bor. Baloni yap yangi. Yangi. Injektor metalli. Mana shoxlik. Chexol yap yangi holati. Polik qancha yur dedik? 200 ming. Oh, benzin de hadi git git orkada. Mana. Zapas balonu bor. Ixtiyot qismlari bor. Qani aka yo'lda qilib aytaverasiz. 6.5 ming kami bor. Qancha so'rashyapti hozir xaridorlar mana? So'rab-so'rab ketishyapti. Variant qilib beryapsiz. Naqd pul, telefon nomeringiz? 597. 567. 19. 19 90 99.
2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz kraskasi o'ng tomon qanotmi, chap tomonmi? O'ng tomonda. Ichiga o'tmagan. Xo'p. Bu paysi 2 ekanda aka? 2mi? 2. Xo'p, konditsioner, gidravlika, ABS. Reduktor. Atlantika akkumulyatori yangi. Holat yaxshi, yomon emas. Sildoqchilik kelib ketishibdi. Balon holati yangi, mana bu yog'i. Shoh pozitsiya 2 deydi. Qancha yurdi dedingiz aka? 74. 70 ming? 74 ming. 74 ming. Xo'p, bo'ladi. Chixol taqilmagan, shu sababli sarafalarni taqib qo'yishibdi. Qani aka, assalomu alaykum. Hormatsizlar. 65 tali yangi ekan bu ham aka. Bu zapasi yo'qmi aka? Yo'q. Qani bitta yop turib olib qo'yamiz. Yo'lida qilib aytaverasiz aka, tezroq sotamiz shunda. 6600 kami bor. Qanchaga bermadingiz? 62 ga bermadingiz. 6200 ga. Xo'p bo'ladi. Variant ham qilib beryapsiz. Bank orqali o'tkazib beraverasiz. Xo'p bo'ladi. Bank qanaqa bo'lishini so'raganlar uchun aytganmiz, ma'lumot berganmiz, to'laqonli qilib. Avvalgi videoroliklarimizni ko'rsangiz, ana shunday ma'lumotlarni olasiz. Telefon nomeringiz 90507-00-35. Sog' bo'ling. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamizni. Xo'p, ko'rsating, o'shandan boshladik. Kraskasi qanaqa buni aka? Mash to'zdan. Hamma qanoti bir unisini, bir bunisini qanotlari sizda. Mayli hozir mana chexol, polik. Shumi? 170 ming deganingiz shumi? Ana. Pozitsiya uch ekan. ABS, konditsioner, gidravlika, akkumulyatorni holatini ko'rdingiz, yomon emas. Shofir tomon qanotni o'zi ekan. Yo yana birorta boshqa joylari ham bormi kraska bo'lgan? 170 ming ya? 170 ming, mana shu to'zda. Oldi va mana shu. Aka, bu esa bemalol. Aka, bu nechtali? Zapasi ham bor aka. Ikkita qismlarigacha. Endi bu dokument o'z nomingizdami, kimni nomida? Egasi kim endi? Bo'ldi, qani? Qimmat turishlik qilmay yo'lda qilib aytsak bo'ldi. Kami bor. 3-chi paysi 2014 dedingmi? 14. 3-chi paysi kraska ana shu shofir tomonda oldi va orqa qanotda. 6,5 ming kami bor. Variant yo'q. Telefon nomeringiz 90lik. 567 1999. Sog' bo'ling. 2017-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta 4-chi paysadagi avtomashinamiz. Kraskasi qanaqa buni aka? Toza? Xo'p bo'ladi. Spark so'raganlar uchun ABS bo'ladi. Enerji. Kraska toza deydi. Mana do'stlar, ana to'xtab ketdi. Balon holati yangi. Yaxshi. Qancha yurdi bu? 45 ming. Mana do'stlar. 45 ming. Avtomat korobka 4-chi paysi. Salonlar yaxshi. Yangi ekan xullas mashina. Meta o'rnatilmagan bu. Ochilmadi. Mayli. Zapas baloni bor-a? Bo'ldi. Buni ham yo'lda qilib aytsak bo'ldi. 7800 dan tushib berasiz. Xo'p bo'ladi. Variant ham qilib beryapsiz. Bank orqali. Xohlagancha olib beraverasiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz?
Nechilik edi? 90li 507 00 35. İsminiz nima edi aka? Sağ bo'ling. Yili nechi aka? 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Kraska. Qaysi tomonda endi u? Bu Bu aka buni konditsioner yo'q ekan a? Ha, birinchi pozitsiya. Atlant. Endi buni yo'lida qilib aytamiz oxirida. Qolgan joyi tozami? Ha, hozir. Suyib-yib butun bo'ladi endi, toza deyapsiz. Anig'i oladigan odam usta bilan kelinaveradi. Chexol, polik, Leonim yangi. Qancha yurdi bu aka? 138 ming. Mana zapaska balonni holati. Bu yoqda Ummon guruhi qo'shiq kuylayapti, rog'i ketdi. Qani? Yo'lda qiling, qimmat aytyapsiz. 5000 so'mga berib yuboryapsa, bermadingizmi? Qilib berasiz. Berib yuboradi. Bo'ldi. Variant ham qilib beraymi-nda, aka, xalqqa yordam qiling. Variant qilib berasiz. Yo'qmi? Bo'ldi, xo'p. 90lik. Necha yuz? 300. 1977. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz 1 euro avtomat korobka, to'g'rimi? Avtomat. Necha? O. Konditsioner, gidravlika, obyez emas, enerji. Bunisini to'g'rilab qo'ying aka. Pasta. Ana. Buni kraskasi qanaqa aka? Buni aka kraskasi qanaqa? Shopir tomon qanot. Bu Sparklarga ahamiyat bergan bo'lsalaring do'stlar, faqat mana shu qanotlarda yegan joylari bor ekan. Kraska tekkan mana. Chexol yap yangi qo'yilgan, polik yangi. Qancha yurdi bu aka? 1 euro avtomat korobka. 200 ming xolosmi? Toshnim. Orqasini ochib qo'ydik mashinani. Mana. O'zing bilasan, olsam bo'ladi. Bor, 5 ta olsam. Men bilaman. Olim. Meni mana yana olsam bo'ladi. Yangi qo'yib qo'ydim. Qani aka yo'lda qilib aytaveringchi. 5,5 ming so'm. Kami bor. Savdoni endi qilasiz. Qancha bermadingiz demay qo'ya qoling. Bo'ldi, 90lik 5,5 ming kam bor. Yo'qni kelishasizlar. Variant qilib bermaysiz. Ha, 90lik 567. 1999. Sog' bo'ling. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 4-chi pozitsiyadagi imkon bo'lsa yangiroq bo'lsin degan obunachilarimiz uchun yangi Spark 4-chi pozitsiya, kraska toza. Qancha yurdi dedik tog'a? 13 ming yurdi xolos. Yap yangi, xo'p bo'ladi, obyez bilan. To'r bo'lsa albatta bo'ladi. Enerji akkumulyator. Kraskani toza dedik, ko'rdingiz, 13 ming yurdi xolos. Nimalari bor tog'a? Paralar ham o'zgartirilgan. 13324 km yuribdi. Mana salon, polik yo'q ekan, mana avtomat korobka. Avtomat korobka Spark so'raganlar uchun. Mana bir uzoqroqdan qo'yamiz. Mana do'stlar. Bu tog'a bitta narsada qimmat aytib sota olmaganda yo'lda qilib tezroq sotganimiz ma'qul. Aytaverasiz, kelishtirib aytaverasiz. Yaqinroq qilib. Aha. 8,5 ming kami bor. Variant ham qilib beryapsiz. 3-4 ming puli borga bir 6 oygacha beryapsiz.
Voha tomonidan variantga so'rasa beryapsizmi? Beryapsiz. O'zbekistonda-yu, to'g'rimi? Xo'p bo'ladi. Vohaliklarga mana variantga Spark Voha tomonidan ham bo'lar ekan. Tog'a telefon nomeringiz nechchi edi? Telefon nomeringiz? 91 324 29 90 91 324 29 90 92. Sağ bo'ling. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz kraskasi qanaqa? Qaysi o'ng chap? O'ng tomon. Ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Bo'ldi, xo'p. Qaysi 2 mi bu? Ha, 2 spetsial. Konditsioner, gidravlik ABS, temir metan. 65 tali enerji. Qancha joy aka? O'sha hali. Ha, qolgan joy tozami? 14 mi bu? Balon holati yaxshi. Qancha yurdi aka bu? 79 ming. Xo'p bo'ladi. Polik yangi, chexol taqilmagan o'zinikida. Ha, ikki ayirbak, ikkinchi pozitsiya bo'lgandan. Nima qilingan? X3 diska qo'yilgan. Xo'p. Qanday bir Spark so'raganlarga ham bir ko'pgina avtomashinani chiqaraylik, bir mazza qilsin. Ma'qul kelganini xarid qilib olsin. Mana paralar ko'rib turibsizlar. Qani yo'lda qilib ayting, qimmat aytmang. Qimmat aytsa sota olmaymiz. 7000 kam bor, varianti ham bor. Xo'p, varianti yo'q. Nima dedi? Qanchaga bermadingiz? So'ralgan yo'q. Birinchi bozoringizmi bu? Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? 567. Nechlik? 90. 90li 567 19 99. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz. Kraska qayta dediz? Orqa tomonda paysi 2 mi bu? 1 mi? Urishyaptim bular. Temir metan Atlant pozitsiya 1 dedilar. Mana do'stlar, Cobalt so'raganlar uchun balon holati yaxshi. Tiltib olma aka buni. 162 ming yurgan, 13 deyildi. Mana chexol, Leon. Aka, metan temir mana 90 tali. Temir 90 tali. Qani bitta ko'rsatib qo'yavering. Zapasi ham bormi? Hamma yo'q bor. Turib turasiz endi, o'zingiz 1 minut. Ana zapasi ham bo'ldi. Qani yo'lni qilib aytingchi. Yopib qo'yaylik, endi toychoqni ko'rsatib qo'yaylik, chiroyli qilib. Qani yo'lni qilib ayting. 7700 qanchaga bermadingiz o'zi? 7.5 ga bermadingiz. 7700 bo'lishi. Bo'l, varianti ham bor. Naqd pul. Telefon nomeringiz? 90lik 586 43 77. Sağ bo'ling. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz kraska toza dedi. Pozitsiya to'g'ri dedi. Mana enerji. Temir metani bor ekan. Lux konditsioner. 4-chi pozitsiya bo'lganda albatta shunaqa bo'ladi. Dokument o'zining nomida ekan, akami. Balon holati yomon emas. 100 ming yurdi dedingizmi aka bu? 94 ming. Mana avtomat korobka. Polik. Rostdan ham 94 ming. Mana. Qani aka, mana shuni ko'rsatib qo'y. Mana. Keyin bor. Yo, menga hech kim pul bergani yo'q. Zapasi ham bor-a? Qani yo'lda qilib aytaveramiz, tezroq sotaylik. 8200. 8200 kami bor. Ha. Varianti ham bor. Varianti yo'q, varianti yo'q. Bu endi pichimimiz, barterimiz. Qanaqa mashinaga?
Devo, xullas любой devo bo'lsa bo'ldi, barter bo'linaveradi. Uyog'ini o'zingizlar kelishasizlar. Bartelga Cobalt 4-pasildagi kraska tozasi. 2014. Qani telefon nomeringiz? 99lik. 915-3505. Nech pulga bermadingiz o'zi aka? Endi kelinadi. Sog' bo'ling. Cobalt so'raganlar uchun Cobalt avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi qanaqa aka? Bitta krilo. Xo'p. Qaysi nechi bunda? 1mi? 1-pasi metan gazli. Enerji akkumulyatorli. O'zi 33 ming kiradi. O'zi 33 ming? Xo'p. Mana do'stlar, Cobalt so'raganlar uchun Cobalt avtomashinasini ham sizga qilyapmiz. Balon holati yaxshi. Yurgani 133 ming dedik. Mana salon, polik. Pozitsiya bir deyildi. Assalomu alaykum, aka, men ko'rsatib qo'yaman shunda. Charchamayapsizlarmi? 90 tali temir metan. Zapaska balon yangi. Aka, yo'lda qilib aytaveramiz, tezroq sotamiz. 7.5 aka. Kami bor. Nech pulga bermadingiz? Hal naqdi bo'lgan yo'q aka. Endi birinchi bozoringizmi? Ha, birinchi bozor. Bo'l, 7.5 ming kam bor. Yo'q, uni kelishasizlar. Varianti ham bor. Varianti yo'q aka. Naqd pulgami? Qarang aka, pichimchi yetmaganiga birar oygacha berarsiz, ozmincha yetmaganiga. Jinni bilmaysiz, bo'laveradi. Bo'ldi, xo'p. Variantcha yana bitta. Variant emas, variantcha. Bu telefon nomeringiz necha aka? 507-66. Nechiligi endi? 90-lik. 507-66? 11. Sog' bo'ling. Cobalt so'raganlar uchun bu Paisa 2mi bu? To'g'rimi? Avtomat korobka. Bo'ldi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz. Kraska qanaqa dedik? Kraska toza, 4-chi pozitsiya. Evet, temir metani ham bor ekan. Delcor yangi. Lyuks konditsioner. To'r bo'lgandan keyin o'zingizlar shovib olasizlar mana. Disko. Balon yangi. Magic artibmi aka bu? Bo'ldi. Barlari. Qancha yurdi dedi aka? 99 ming. Zo'rma. Polik. Avtomat. I qurjilanib qolmasin aka. 4-chi pozitsiyadagi Cobalt so'raganlar uchun mana xudo xohlasa. Oh, kameralarda ham bejirim ishlangan ekan. Qoyil zo'rdan, yaxshisidan. 90 tali temir metani ham bor. Zapaska balonni ham ko'rdinglar. Toza. Yaxshi mashina so'raganlar uchun mana shu yaxshi mashina bo'ladi. Bo'ldi, kelishtirib aytsak bo'ldi aka. Mashinaga 5. Bahoni ham 5 qilsak tez sotamiz-da. 9.5 ming kami bor. Yo'q, endi kelishasizlar. Variantga beryapsizmi? Variantga beryapmiz, naqdga. Ha, naqd bo'lgani yaxshi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90. O'zingiz nech pulga bermadingiz aka? 87 ga bergan. 8700 ga bermadingiz. 90lik. 307. 90. 290. Sog' bo'ling. Rahmat, bozoringiz bersin. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz pozitsiya 3. Mana shu tomonda qanotda ozgincha petno bor ekan. Ichiga o'tilmagan dedi. Temir metan. Mana. Pozitsiya 3 deyildi. Ro'yxatdan qo'yamiz. Dokument o'zingiz nomida ekan. Hozir egasidan so'rab, to'liq ma'lumotni olib aytib beryapman. Bu qancha yurdi aka bu? 100 ming. Rosa 100 ming yuribdi. Hozir aka, syomka qilib olay. Savol javobga javob beraman. Zapas baloni ham bor. Yap yangi. Bo'ldi aka, nech pul dedi buni? 8.5 ming kam bor. Kelishasizlar. Varianti? Xo'p, naqd pulga. Telefon nomer?
Nechida boshda aytibdi? 99 915 15. Rahmat. 05. Rahmat, sog' bo'ling. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Kraska qanaqa dedik, tog'a? Toza. Yaxshi mashina. Bo'ldi. Delcor. Temir metam. Temirmi, tog'a? Temir, 4-pokoleniya. 4-pokoleniya, temir metam, balon. Kraska toza, qadoylari yaxshi. Qancha yurib qo'ydi, tog'a, bu? Necha katpult? Lyuki bor. Mana avtomat korobka. Bu 3-mi paysa bu? 3. Polik. Qancha yurdi dedik? 207. Mana 208 ming desagan bo'lar ekan. 207 ming. 944 km ekan. Lyukini ko'rdinglar. Mana zadni kameralargacha bor. Xullas mashinada chiqim umuman yo'q ekanda, tog'a. Yo'q. 100 tali bo'lsin-a bu. 100 tali balon. Ana zapaska baloni ham yaxshi. Aptechka to'lla dori-darmon. Hamma narsa bor. Muammo yo'q, asosiysi. Hamma narsa bor, muammo yo'q. Qani qimmat aytmay kelishtirib yo'lida qilib ayting, yaqin qilib. 9.5 kami bor. Yo'g'ini kelishasizlar. Variantga ham beryapsiz. Naqd pulgami? Bo'ldi, telefon nomeringiz. Qanchaga bermadingiz? 90. Bo'ldi, xo'p. 90lik 506 08 mi? 08 33. Ismingiz nima, tog'a? Shukurjon tog'a, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Kraska qanaqa dedik? Qanot 9da. Qancha joy? Qo'l bilan ko'rsatib qo'yilik. Bitta qanot polni bo'ldi. Qolgan joy yo'q, a? 108. Xo'p, paysa 1mi bu? 1. Xo'p, giralika. Temir metanmi? Xo'p. Qadoylari qanaqa ekan? Zo'r. Qancha yurib qo'ydi bu? Balon holat yomon emas. 216 ming. Adashib qolmadingizmi? Xolali paket. Saki. Endi olib sotamizmi yo o'zingiz mashinangizmi bu? Olib sotamiz. Tirikchilikda. 100 talik. Ana zapas bilan. Yorug' joylar yo'qmi? Suyla butun. Bo'ldi. Yaqin qilib, yo'lda qilib aytib yuborasiz endi, aka buni. Yo, Jamol aka. Qancha? Kami bor. Hozir 8300 dedingiz, a? Kam bor. Bo'ldi. Varianti ham bormi aka? Naqd. Telefon nomeringiz? 90lik 308. Beradiganingiz aytoringiz. 308 56 26. Necha pulga bermadingiz o'zi? 8ga bermadingiz. Xo'p bo'ladi. Bozorni bersin. Arendaga ham mashina bo'lsa chiqaring deganlar uchun arendaga Gentra yangi. Necha dedingiz? Kraskasi tozami? Bor. 15.6. Bo'ldi aka. Endi bu qanaqa bo'ladi? Boshiga 3.5 ming, statkasi endi gada 30%. Ha. Qancha yurgan bu? 50 ming. Kraska qanaqa dedingiz? Mana endi kapotda. Boshqa joy tozami? Ha, boshqa. Bo'ldi, xo'p. Qancha yurib qo'y dedingiz? 57 ming. Bo'ldi, xo'p. Temir metallari bilan. Yo'q, gaz yo'q. Gaz yo'qmi? Hozir gaz bor. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? Nomer mana mashina olaymi, Qo'qonlik odam bo'ldi. Arendaga mashina so'raganlar uchun Gentra. Telefon nomer 90lik 305 1180. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora. Kraska qanaqa? 10 qanotda qancha joy? Bo'ldi. Vodiy media. Temir metanmi? Konditsioner bor ekan-a? Bo'ldi, buni motor nabiyon 1.6 mi? Xo'p, qolgan joyi tozami ish qilib? Uzoq zo'r kelgan yo'q.
Ooo. Ali vahima. Ana balon. Qancha yurdi aka bu? 113000. Xo'p. Mana salon polik. Magnetofoni bor ekan. Ana. Chaqirsin o'sha bolani ko'ringlar. Qani bu orqasini ochib yuboring endi. Mashinaning orqasini ochib yuborasiz aka. Lada so'raganlar uchun Priora. Metan nechtalik? 85. 80? 5. 5. Mana kolonkasi bor ekan, ishlaydimi shu qilib? 85, 80 talik deng. 80. Zapaskiga. A, unaqa bunaqa joylari. Ey, bu svarka qilib qo'yibsiz-ku. Yorug' joyi yo'qmi? Bo'ldi. Qimmat aytsa sota olmaysiz. Kelishtirib bo'larini ayting, tezroq soting. Ayting. Qancha bo'lsa? 4200. Jicha kami bor. Ozgincha kami bor. Variantga ham beryapsizmi? Qanchaga? Endi variantmi? Misol uchun mana 2000 puli borga beryapsiz-da? Bora, nima bo'lsa beramiz. 2-3 oygacha deng. 1 oyga bo'lsa variantcha ekanda bu. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? 94lik 556 73-75. Sağ bo'ling. Inamarka so'raganlar uchun 1998-yil ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz. Oldini ochamiz. Kraskalari qanaqa? Aka, buni motorini abyomi qanaqa o'zi? Nechli motor? 211 kompressor. Aha. Abyomi 2. Bitta mana oldi qanotda bitta bor bo'ldi, boshqa. Qolgan joy toza. Bo'ldi. Endi buni qarang, metal beta o'rnatmagan ekansiz. Benzin. 100 taga qancha yiyapti? 10 ta. 10 ta. Inamarka so'raganlar uchun mana Inamarka. Voy, bu baloni nechli bu? 17 mi 18 mi? 17. 17. ING diskeri. Mana. Salon yaxshi, polik bor. Magnetofonlari bor. Buni konditsioner yo'qmi aka? Bor konditsioner. Orqasini ochib qo'ying. Ishlaydimi? Shatta ochiladimi? Benzin delik. Zapaska baloni bor bo'lsa. Ana zapaska baloni ham yomon emas. Bo'ldi. Bitta narsa aka, qimmat aytsa sota olmaymiz. Turaveramiz issiqda. Yo'lida qilib aytib yuborasiz, tezroq sotib yuboramiz. Ayting. 8 so'm. O, gap yo'q. 8 so'mga Mercedes Benz. Kami bor. Bu yog'ini kelishasizlar, variant ham qilib berasiz. Naqd pulgami? Xo'p bo'ladi. Nech pulga bermadingiz o'zi? 7700 ga bermadingiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? Dokument o'z nomingizdan 99lik 306 99lik 306 4402. Sog' bo'ling. Epka so'ragan obunachilarimiz uchun mana iltimosingizga binoan Epka avtomashinasi. Kam o'z bozorda 2 dona Epka avtomashinasini ko'rdim. Bittasi mana ruxsat berdi, chiqaryapmiz. 2008 bu necha obyomligi bu? Motor nechlik? 2 to'rlik, ha? Bo'l. Alyuminiy chugunli. Zavod qanday chiqarganmiz, shunday ishlaydi. Bilmaysiz qanaqaligini? Yo'q, olmandim xolos. Xo'p, Delkor. Nima bu? Bir qo'lmi deyman? O'zikida. Birinchi qo'l. 100 ming xolos. Metan yo'qmi? Benzinda. Metan ham o'rnatmagansiz. Kraskasi qanaqa aka? Kraska toza. Ana yaxshi ekan, bo'ldi, xo'p. Dokument o'z nomingizda, zavodda oldim deyapsiz. 100 ming ekan xolos yurgani, do'stlar. Mana bu mexanika, avtomat korobka emas ekan. Shu super. Super mana. Luk. Ikkinchi variantda bu. Bo'ldi. Mashina orqasini ochib yuboringlar aka. Epka so'raganlar, sizlar uchun Epka. Metan ham o'rnatilmagan, faqat 100 ming yurilgan xolos ekan. Bo'ldi aka, bitta narsa qimmat aytsak sota olmasligimiz mumkin. Shuning uchun yo'lda qilib, yaqin qilib aytib o'ramiz.
Ayting. 9000 naqa so'rayapsan? So'rayapsiz. Nech pul deyshyapti? Qanchagacha ko'tardi? 4 tovda qilaveradi-da, telefonni so'radi. Ha, bo'ldi, xo'p. Telefonni garajda turib, unda gulistida chirib qoldi. Ha, qolgan joyida ayb yo'q. Bo'ldi, xo'p. Qanday telefon nomeringiz? 93-lik 516 0748 0748 variantga ham beryapsizmi? Yo'q, naqd pul. Lada so'raganlar uchun Lada Grand 2014 kraska. Kraska petno bor, bu chekkasida bo'ldi. Qaysi tomonda? Mash krloda. Krloda bo'ldi. Oldi ochmi yo'qmi? Oching. Balonni ko'rsatib turaman. Yo'q. Bo'ldi aka. Aka. Olamiz. Bu motorni obyomi qanaqa bo'ladi bu endi? Bilmasam, men mingan mashinam. Ha, Delcor. Qani? Metampeta yo'q buni. Motorni rasxoti. Bo'ldi yo'q. 6. Aha. Rossiyada kimim bor dedingiz? Akangizda bor. Bo'ldi. Qancha yurdi bu? 64000. 64000 mana chexol. Chexol, chexol emas ekan bu? Yo'q, qilingan yo'q. Ha, bu polik. Degan holatda turibdi. E, magnetofon sug'urib olsiz aka. Magnit qozi magnit sug'urib olamiz. Orqasini ochib yuboring. Zapaska mamonlar ham bor. Ana, shumka qilingan bu. Shumka qilingan. Yomon changitdi. Bo'ldi, yo'lida qilib aytib yuboring, tezroq sotib yuboring. Ayting. 6.5 ni ham kelishtirib beramiz. Sal, menchi qimmat turibsiz, sal yo'lni qilib bering aka. Bor edi, hech kim telefon ham qilmaydi bunda. Kelishtiramiz. Qanchaga bermadingiz? Qanchaga bermadingiz? 5200 ga bermadingiz. 6.5 kam bor. Telefon nomeringiz? 99-lik 919 94-92. Bo'ldi, sog' bo'ling. Murolim Tursunaliyev, qandaysiz aka deganlar. Zo'r. Yaxshimiz. Yuribmiz, sekin mana siz uchun xizmatda bo'lib. 2008-yilda ishlab chiqarilgan aka, kraska nech foiz bunda? Toza. Toza? Bo'ladi. Tozalari ham bor ekan. Bordeaux qizil, Sonstramblur, Atlant, gidravlika, temir metan. Aka, bu dokument kimning nomida? O'z nomingizdami? O'zingizda bo'ldi, xo'p. Qadoyi qanaqa ekan? Rasxoti yo'q umuman. Balon. Yaxshi, xo'p. Qancha yurdi bu? 140. 140 ming, 141 ming desak ham bo'lar ekan. Poliga ham bor ekan. Nexia birdan bo'lsin deganlar uchun mana ko'paytiryapmiz, xudo xolasa. Har bitta avtomashinani kami 5-6 tadan chiqarishga harakat. Bugun xudo xohlasa mana yorug' joylar yo'q ekan, ha? Zapaska baloni yomon emas. Bo'laveradi, har holda bor. Qani, yo'lda qilib aytaveramiz aka. Nech pul dedingiz? 5400. Qanchaga bermadingiz? 5200. 5200 ga varianti bor. Yo, varianti yo'q. Naqd qarangda, aka, pichim-pichi yetmaganmi berasiz? 15-20 minggacha, biror oygacha. Bo'ldi ana, pichim-pichi variantcha. Variant emas, variantcha. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 91-lik 141 0123. Bozorni bersin aka. 2007-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi Nexia so'raganlar uchun yaxshi kraska, toza Nexia avtomashinamizni hozir sizlarga holatini ko'rsatamiz. Sonstramlor, Atlant akkumulyator, Prosoy ekan bu. Metan yo'qmi? Bor? Kapron. Qani bu reduktori? Bo'ldi. Qancha yurdi bu aka? 103000. Xo'p bo'ladi. Balon holati yangi, zo'r. Endi bu akani dadangiz chet davlatga ketgan, o'z yosh bo'lgansiz, minmagansiz-da buni, to'g'rimi?
103,000. Onu magnetofon. Orqani nimada ochyapsiz? Kalta ochamizmi? Kalta ochamizmi orqa? Ha. Tezroq ko'rsatib yuboramiz. Osa qattiq bosish kerak ekanda. Ikki martalab bosin. Kabronni deysiz? Nechtalik? 100 talik bo'ldi. Qani zapaska baloni ham bo'lsin, ha? Mana chiriy degan narsa yo'q, yorug' degan narsa yo'q, toza. Endi mashina yaxshi ekan. Yaxshi baho aytsak, tezda sotamiz, ayting. Qani yo'lda qilib ayting. Qancha deyapmiz? 6.5. 6000 ga bermadingiz. Faqat naqd pulga siz olib sotar emas, o'zingiz avtomashinangiz. Bo'ldi mana. Yaxshi, chotki Nexia bir sizlarga. Telefon nomerimiz 90lik. 556 11 92. Sog' bo'linglar. Nexia 1 so'raganlar uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinamizni kraskasi 20% dedingiz-da, qayta-qaytdi. Ikkita eshikda. Ha. Yarqi kerakda. Oldi eshiklar. Ikkala oldi eshik. Yana qayta dedingiz? Yarqi kerakda. Ha, son stramblyor. Akkumulyator holati yomon emas, gidravlika, temir metan. Bo'ldi, qo'lingiz olib turasiz aka. Motorni rasot qanaqa? Motorni rasot yo'q. Xo'p. Qani akalar 1 minut qochib turasiz, syomka qoling. Hadoya qanaqa aka? Hadoya qanaqa? Yurishlar. Balon ja zo'r emas-cha, yomon emas. O, chexoliga 5. Yaxshi, zo'r. Leoning yurgani 295 ming ko'rsatdim uni magnetofon, telefon bo'lib qo'yibdilar. Pioner kolonkasi bilan. Bu 80 talikmi bu? 80 talik. Yorug' joylari. Yorug' porg'lar. Butun. Yemagan. Bo'ldi. Ana. Suyla butun. Bo'ldi. Qani aka yo'lda qilib aytaverasiz, tezroq sotaveramiz. 5000 kam bor. Yo'g'ini kelishasizlar, variant ham qilib beryapsiz. Naqd pulgami? Xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz o'zi nech pulga bermadingiz? Yo'q, bugun olib chiqdim aka. Ha, bugun olib chiqdingiz. Birinchi bozor. Bo'ldi, xo'p. Qani telefon nomeringiz? 90lik 307 71 72. Sog' bo'ling. Nexia 1 so'raganlar uchun Nexia 1 da yaxshisi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska 20% dedingiz, qayta-qaytdi. Oldi kapot, orqa qanot, bir ikkita petnolar. Bo'ldi, xo'p. Hadoya. Hadoya yaxshi. Xo'p, son stramblyor. Atlant. Temir metan maka bu? Temir metan, xo'p bo'ldi. Prosto ekan-da bu, ha? Motorni rasxoti? 2007 dedik-a. Bo'ldi. Qancha yurib qo'ydi bu mo'ljalda? 229. Hozir borib ko'rsak, qaytarilmaganmi bu aka? Mana chexol bor, polik bor. Salonni ko'ringlar. Nexia 1 so'raganlar uchun mana Pioner kolonkasi ham bor ekan. Prostoy lekin. Mana temir metan. Do'stlar, mana bu yoq. Aka yo'lda qilib aytaverasiz, bo'ldi. Qimmat aytib yormaylik. 5 ta bo'lish aka. Chut-chut ozgincha kam ham bor-a o'shandan-a? Yo'q, oxirisi. Qanchaga bermadingiz o'zi aka? 48 ga. 98 ga bermadingiz. Xo'p. Telefon nomeringiz 91lik. 91lik 141. 141 0123. 0123. Sog' bo'ling.
2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinamiz kraskasi qanaqa ekan? Hozirda petnoy ham yo'q. Petnoy ham yo'q. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. 1.6 Atlant bez konditsioner gidravlika temir metanmi? Motorning расходи? Yo'q. Hali o'y shunga qilib boring. Bo'ldi, xo'p. Mana do'stlar, Nexia 2 so'raganlar uchun balonda holatini ko'ringlar. Yangi, yaxshi, yomon emas. Qancha yurib qo'ydi aka bu? 215 000. Mana chexol, Lasetti'niki. Bo'ldi, Polik. Yurganini aytdik. Mana rasmga tushib ko'rdim palada, YouTube'da chiqdi. Yustali temir metani. Shunga Vodiy media kanali. Aka, Vodiy media kanali aka. Kipkam bilan futbolkani brendlansi turibdi aka. Qani? Variant ham oynalar bormi-ku? Bor. Yo'lda qilib ayting. 5900 so'rayapsiz-ku. Bularni ayting. 507. 50 ag'mag'i bor. Ha, chut-chut tushib berasiz ozgincha. Kelishasizlar. Varianti ham bor. Variant umuman yo'q. Aka, 1 minut mana shunday qilib turing. Variant yo'q. Bo'ldi. 5700 ozgincha kami bor. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi aka. 93-374. 3700. 3700. Sog'. 5.5 dan tasim so'ramadi. 5.5 haligina bermadi. Bo'ldi, xo'p. Dostonbek Yursunov. Obunachimiz Nexia 1 dan ko'proq chiqaring degan edingiz. Nexia 2 ni olayotganimda ismingizni aytib qo'yibman. Nexia 1 dan ham ko'proq chiqaryapmiz, xudo xolisi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska nechi foiz dedingiz? 5%. Qayerda o'sha? Orqa eshikda, o'ng tomonda. Xo'p bo'ladi. Qolgan joy toza. Dokumenti 1.6. Mana akkumulyator, gidravlika. Motorning расход qanaqa buni? Yo'q, demoqchimanki, olingandan keyin motor qilinmaydimi? Yo'q. 10 yil bo'lib qoldi. Qiling ochilganmi yo'qmi o'zi? Motor och. Xo'p. Qancha yurdi bu aka? Aka, bunga keyinroq ham beraversin. 400 ming. Keyinroq ham beraversin. Mana chexol, Leon. 400 ming dedingiz, bo'ldi. Shart emas, mayda-chuyda narsalar. Televizor bo'ldi. Breksonni ko'rgan bola emas, uyat o'radi. Hamman kelishtirib yubaring. 100 tali temir ekan aka. Yorug' joylar? Yo'q. Yo'q. Balon holati ham yaxshi. Bo'ldi aka, mashina yomon emas. O'zim ko'rdim, zo'r. Yaxshi. Yo'lda qilib aytsangiz bo'ldi. Tezroq sotamiz. 2.5 ming. Jiji kami ham bor. Yo'q. Bo'lar. Qanchaga bermadingiz o'zi? 5350 ga bermadingiz. 5.5 ming naqd puli borga mana shu mashina sizlarga. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 150. 3399. To'g'ri aytdimmi? Ha. Sog' bo'ling. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz. Kraskasi shopper deshigida qancha dedingiz? Shopper deshig polni. Suyaklari butun. Xo'p bo'ladi. Qolgan joy tozami aniq aka? 1.6. Buni yangi akkumulyator yomon emas, gidravlika. Temir metanmi? Motorning расходи? Demoqchimanki, olib turib motor qo'yib olmaymi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ochilganmi yo'qmi? Ochilmagan. Ochilgan. Motor qilingan ekan. Aka, siz savolingizga javob bera olmagan bo'lsam uzr so'rayman. Charchamayapsiz bo'lsangiz. Qizimiz qancha yurdi dedik? Yo'q, aka, uzr lekin aka. Qani, nima dedingiz? 250 ming. 250 ming, xo'p bo'ladi. Ba'zan to'g'risi Vodiy media kanal blogeri, nafaqat blogerlik. Blogerlik bu endi yaqinda ishga kirdim. Bungacha aka televideniyada ishlaganman. Hozir sizga rasmni ko'rsataman. Madaniyat uyida ishlayman. Ishlar ko'p, shu sababli ba'zan
obunachilarimiz xafa bo'lishmasin. Kommentariyada yozib qoldirilgan xabarlarga javob qaytara olmagan vaqtim. Qani yo'lda qilib kelishtirib aytasiz, tezroq sotamiz. Qimmat aytmang. Qimmat aytsiz, sota olmaymiz. Qancha? 5 ming so'm. Ayni sahting narxda. Necha tepada? Bo'ldi. O'z necha pulga bermadingiz? 508 ga bermadingiz. Iye? 5.5 ming necha tepada deyapsiz? 6000 ekan, demasam. 6000 ham beriladi. 508 ga ham berib yuboryapsiz. Bo'ldi, xo'p, u yoqni o'zingizlar kelishasiz. Dokumentni o'z nomingizdami ish qilib? Ha, o'zimizning nomi. Bo'ldi, xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 309 Nechi? 80-44. 80-44, qaytdan so'zi? Furqat tumanidan. Furqat tumanidan. Sog' bo'ling. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamizning kraskasi o'ng tomonda pastda bor deyildi-da, ozgincha. Qolgan joy tozami? Suyaklar butun. Anig'i 9 1.6. Motor ochilganmi yo'qmi? Ochilgan. Ochilgan. Qancha bo'ldi? Gidravlika temir metalmi aka? Xo'p bo'ladi. Qancha yurib qo'ydi? Ko'rdingizmi yo'qmi? 500 ming. Balon hol. Hadoi yaxshimi? 5 karpitmi bu? Mana. Salonda holatini ko'ringlar. Polik 500 ming deyildi yurganini. Polik ko'rdingiz. Mijkar pult. Mashinaning orqasini ochamiz. 100 sali temir metan. Qo'yib yuborish yo'q. Zapasi ham bor ekan. Yoriq. Yoriq joyi yo'qmi? Bilmayman, shunga qilingan edi. Zapasga balonni ham ko'rdinglar, yomon emas. Qani yopdik. Ana, endi qimmat aytmasdan yo'lda qilib, yaqin qilib aytamiz, tezroq sotamiz. Ayting. Nechi pul? 5000 kami bor, Nexia 2 so'raganlar uchun varianti bor. 2.5 ming puli borga 6 oygacha. 2.5 ming puli borga Nexia 2, do'stlar. Telefon nomeringiz? 94lik 559 8098. Dokument qanaqa? O'z nomingizdami? Yo'q. Rish nomi egasi. O'z qaytdansiz? Men nimadan Yangi Qo'rg'ondan Jo'rabek. Oo, Yangi Qo'rg'on. Jo'rabek Qodirovning mahallasi, shaharcha. Ja shahar emas, shaharcha, lekin yaxshi joy. Bo'ldi, sog' bo'ling. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinamiz. Obunachilarimiz so'raganlar ko'p, xudo xohlasa mana iltimosingizga binoan avtomashinani syomka qilishda boshladik. To'rtali motor. Temir metalmi aka bu? Temir metal. Gidravlika lyuks konditsioner. Kamzor. Akkumulyator holati ham yaxshi. Motorni rasxoti qancha yurdi dedingiz aka? 80 ming. 80 ming. Xo'p, kraska qanaqa? Toza. Xo'p, bo'ladi. Balon holati yaxshi, katta balondan va mana shoklik. Yo'q. Saloni ham yaxshi, chexol yap, yangi polik yaxshi. 80 ming yurgan deyildi va mana 15. $65 temir metan va zapasga balon yaxshi holatda. Aka, narxini kelishtirib aytaverasiz. 5000 kami bor, varianti ham bor. Naqd pul? Xo'p bo'ladi. Qanchaga bermadingiz? Yo, birinchi bozor chiqishimizmi? Yo, birinchi bozor chiqdim, o'sha pulga 46 ga bermadim. Ha, 4600 ga bermadingiz. 5000 kami bor. Telefon nomeringiz? Telefon 90 151 90 151 26 25 Sağ bo'ling. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz kraskasi qanaqa? O'ytom chap tomonda. Oldi qanotda. Bo'ldi. 3tali motor, Atlanta akkumulyator. Temir metan aka. Ha, gidravlika bez konditsioner. Motorni rasxoti? Yo'q. Hadoylari? Hamma yo'q zo'r.
Xo'p bo'ladi. So'ramadim endi. Yurganni so'rab olaman, xolos. Balon holati yaxshi. Mana MX. Chexol yangi, yaxshi, yomon emas. Polik yaxshi, 263 ming. Bu aka 65 tali ekan-a? Zapas yo'qmi aka? Bo'ldi. Yo'lda qilib aytaveramiz, tezroq sotaveramiz. Qimmat aytsak sota olmaymiz. 4000 kam bor, kelishasiz. Nech pulga bermadingiz? 3.5 ga bermadingiz, 4000 kam bor. Bo'ldi aka, telefon nomeringiz. Variantga ham berasizmi aka? 1.5 ming puli borlarga 6 oygacha beryapsiz. Bo'ldi, gap yo'q. Variantga Matiz do'stlar. Telefon nomeringiz? 90lik 387 37. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. Best Matiz so'raganlar uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinamiz. Kraska qanaqa aka? Toza. Kraska toza. Xo'p. 4 tali motor, Delcor, yangi akkumulyator, gidravlika, best konditsioner. Metan o'rnatmaganmiz. Yo'q, yurgan 96 ming xolos. Toza dedik-ku kraskani. Xo'p, yo sal-sal chuchuk chilingan joylar bormi? Yo'q-a? Balonlar yangi bosib kelgan tushlar. Bo'ldi, gap yo'q. Hadoyi? Tamam, avtomatizator lasetkalar, xususan. Bo'ldi. Eshitinglar. 96 ming mana magnitofoni. Ha, o'ziniki-ku. CD-lar ham chexollar kiygizilmagan. O'ziniki, o'zgartirilmagan. Yaxshi. Dangradlar tushmagan. Bo'ldi. Yopdik. Kelishtirib aytaveramiz, tezroq sotaveramiz. Yo'lda qilgan. 1.5 4300 ga. 4300 bo'lishimi? Bo'ldi. Undan ham jichcha tushib berasiz. Tushmaysizmi? Nech pulga bermadingiz? 4300 aka. 4300 ga. 4300 naqd puli borga berib yuboryapsiz. Yo, variant ham qilib beryapsiz. Naqd. Bo'ldi, xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 344 50 20. Sog' bo'ling. Zuhriddin Turgunov, Matiz avtomashinasini ko'proq chiqaring degan obunachilarimiz uchun ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Qo'qon avtomashina bozoridan 14 ga 17. Kraskalari toza. Prostoy ekan bu. Chista prostoy. Atlant akkumulyator. 14 ga 17. Kraska toza deyildi. Prostoy. Odam ko'p, shu sababli mana benzin bir uzoqroq olib qo'yamiz. Benzin, gaz o'rnatilmagan. Balon holatini ko'rdinglar. Qancha yurdi bu? O'zi ko'r, 69 ming ekan mana. Polik yangi 69 ming, mana bu yoq. Shu so'zni yana ishlatib qo'yibman. Zapas kabaloni bormi aka? Kalit bilan ochsak bo'ladi. Apetskiy anaqalari bilan, apetskiy unataydi. Aha, hamma narsa bor. Zavod. Zapas baloni ham yangi. Yangi. Bo'ldi aka, narx kelishtirib aytaveramiz. Oxir narximi? Aha. Bo'lishini ayting, tezroq soting. 43. 4300. Oxirini. Jicha kami ham bor. Bo'lishimi? Bo'ldi, 4300 ga sizlarga 2014 ga 17 toza Matiz. Telefon nomerimiz 90lik 151 26 25. Sog' bo'ling aka, bozor bersin. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamizni qanotida oldi qanot. Bitta ozgincha kraska bor ekan. Oldi ochiq emas ekan. Hozir borib ochamiz. Oq avtomashina baribir boshqacha bo'ladi. Lyuks konditsioner 93 ming yurgan. Mana salon holati yaxshi. Kim ekan endi? $93 ming.
adashmabdilar. Mana. Orqa ochiq ekan. Uchtalik motor mana reduktor sezon akkumulyator lyuks konditsioner gerodika. Ravni birinchi kelib nima turganiki? 65 tali temir metan holati yaxshi. Zapas yo'qmi buni aka? Qani narxni aytaveramiz, orqasi. 4,5 ming kam bor, varianti ham bor. 2 ming puli borga varianti bor. 6-7 oygacha. Yo'q, kam ketingini o'zingizlar kelishasizlar. Dokumentni o'z nomingizdan? Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? Qaray aka, misol uchun mana shu variant so'rayapti turgan odam Voha tomonlardan bo'lsa, beryapsizmi? Faqat vodiyga. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? 90lik 387 37. Sog' bo'ling.